Assalomu alaykum aziz o'rganuvchilar. Musiqa darsi ko'rsatuvining aziz muxlislari. Bugungi darsimizni birozgina o'zgacha tartibda boshlashga qaror qildik. Ijro etgan kuyimni barchangiz eshitgan bo'lsangiz kerak. Albatta, bu o'zbek xalq kuyi Yallama yorim edi. Bu asarni biz bir necha yillardan buyon turli xil ko'rinishlarda tinglaganmiz. Bugungi darsimiz davomida siz bilan o'rganmoqchi bo'lganimiz o'zbek xalq kuyi Yallama yorim asari. Keling endi ushbu asar bilan yaqindan tanishsak. Ushbu asarimiz 2-4 o'lchovida allegro tempida yozilgan. Ushbu asarning so'zi ham, musiqasi ham aynan xalqqa tegishli. Biz bugun ushbu asarni so'zlarini o'rniga uning musiqasini ijro etamiz. Endi asarimizni notalari bilan tanishib borsak. 1-chi taktimizda Si 8-talik va 1-chi taktning 1-chi kuchsiz hissasida Si do tovushlari 16-talik nota ko'rinishida berilgan. 2-chi hissasida esa 2-ta re notasi 8-talik nota ko'rinishida berilgan. 2-chi taktga o'tamiz. 2-chi taktimizning 1-chi hissasida 2-ta do tovushi 8-talik nota ko'rinishida, 2-chi hissasida esa si tovushi 4-talik nota ko'rinishida berilgan. Bu notalarni siz ekraningizda ham ko'rib turibsiz. Aziz o'quvchilar, keling hozir ayni mana shu 2-ta taktni birgalikda ijro etamiz. Avvalgi darslarimizda aytganimizdek, biz asar bilan tanishayotgan paytimiz uni sekin tempda chiroyli qilib, ifodali qilib, to'g'ri talaffuz qilishga o'rganamiz. Asarimizni to'liq holatida to'g'ri talaffuz qilishni o'rganib olganimizdan so'ng esa uning tempini, ya'ni ijro tezligini birozgina tezlashtirsak bo'ladi. Hozir esa asarimizning 3-chi va 4-chi taktlariga o'tamiz. 3-chi taktimizda do notasi 8-talik nota ko'rinishida 1-chi hissaning kuchli hissasida va aynan 1-chi hissaning kuchsiz hissasida esa do si tovushlari 16-talik nota ko'rinishida berilyapti. 2-chi hissamizda esa 2-ta la tovushi 8-talik nota ko'rinishida. Keyingi taktimizda esa 1-chi hissasida 2-ta si tovushi 8-talik nota ko'rinishida, 2-chi hissasida esa si 4-talik nota ko'rinishida berilyapti. Keling, ushbu 2-ta taktni birgalikda ijro etamiz. Ana endi avvalgi 2-ta taktimiz va hozirgi 2-ta taktimizni birlashtiramiz. Bu 2-ta so'zning qo'shilishidan bir gap hosil bo'ldi degani. Keling aziz o'rganuvchilar, hozir darsimizni davom ettiramiz va keyingi yangi 2-ta taktni o'rganishni boshlaymiz. Keyingi taktimizda si notasi xuddi asarimizning avvalgi 1-chi takti kabi si notasi kuchli hissada 8-talik, undan so'ng kuchsiz hissada esa si do notalari 16-talik nota ko'rinishida. Taktimizning 2-chi hissasida 2-ta re tovushi 8-talik nota ko'rinishida berilgan. Keyingi taktimizda esa 2-ta do tovushi 8-talik nota ko'rinishida va 2-chi hissasida si tovushi 4-talik nota ko'rinishida berilgan. Keling hozir birgalikda ushbu tovushlarni ijro etamiz. Ana endi keyingi taktimizga o'tamiz. Keyingi taktda do do si la la, ya'ni do 8-talik, do si 16-talik kuchsiz hissada la la 2-ta 8-talik la notasi va keyingi taktimizda
ikkita si notasi sakkiztalik nota ko'rinishida va ikkinchi hissasida si choraktalik nota ko'rinishida berilgan. Ushbu tovushlarni birgalikda ijro etamiz. Bu tovushlarimiz, hozir siz bilan o'rganganimiz ikkinchi jumlamiz xuddi birinchi jumlamizga o'xshab ketadi. Faqatgina ba'zi bir tovushlarda ozgina farq bor. Aynan mana shu farqqa e'tiborli bo'lasiz. Keling endi asarimizni eng boshidan shu joyiga qadar takrorlasak. Hozir asarimizni ikkita jumlasini ijro etdik. Endi keyingi jumlasiga, keyingi bo'limiga o'tamiz. Bunda si tovushi birinchi kuchli hissada, kuchsiz hissasida esa si do tovushlari 16-talik nota ko'rinishida berilyapti. Ikkinchi hissasida esa ikkita re tovushi 8-talik nota ko'rinishida berilmoqda. Keyingi taktimizda birinchi hissasida ikkita re tovushi 8-talik nota ko'rinishida, ikkinchi hissasida esa re choraktalik nota ko'rinishida berilyapti. Keling buni amalda ijro etamiz. Keyingi taktimiz mi tovushi 8-talik nota ko'rinishida kuchli hissada, mi ikkita 16-talik nota ko'rinishida kuchsiz hissada. Ikkinchi hissamiz esa ikkita mi tovushi 8-talik nota ko'rinishida berilyapti. Undan keyingi taktimizda esa re tovushi 8-talik nota ko'rinishida kuchli hissada, re do tovushlari esa 16-talik nota ko'rinishida kuchsiz hissada va ikkinchi hissasida esa si choraktalik nota ko'rinishida berilyapti. Keling, ushbu jumlamizni birgalikda ijro etamiz. Keyingi ikkita taktimizda ham aynan mana shu jumla qaytarilmoqda. Ana, aziz o'quvchilar, biz asarimizning ikkinchi qismini ham o'rganib oldik. Keling, hozir asarimizni eng boshidan hozirgi o'rgangan joyimizga qadar bitta takrorlab o'tsak. Ana endi esa asarimizning yakunlovchi qismi. Yakunlovchi qismida eng boshidagi kabi si tovushi 8-talik nota ko'rinishida kuchli hissada, si do tovushlari esa kuchsiz hissada berilyapti. Taktimizning ikkinchi hissasida esa re tovushlari 8-talik nota ko'rinishida. Keyingi taktimizda esa do tovushi birinchi kuchli hissada, do re tovushlari esa kuchsiz hissada. Si tovushi choraktalik nota ko'rinishida ikkinchi hissada berilyapti. Keling, ushbu ikkita taktni birgalikda takrorlaymiz. Ana endi yakunlovchi ikkita takt. Do tovushi 8-talik nota ko'rinishida birinchi kuchli hissada, do si tovushlari esa
16 talik nota ko'rinishida, birinchi kuchli hissaning kuchsiz hissasida. Ikkinchi hissamizda esa la si tovushlari 16 talik nota ko'rinishida kuchli hissada berilsa, la tovushi 8 talik nota ko'rinishida kuchsiz hissada berilmoqda va yakunlovchi taktimizda si si 2 ta 8 talik nota ko'rinishida birinchi hissada, ikkinchi hissada esa si chorak talik nota ko'rinishida kuyimizni yakunlab beradi va aynan mana shu so'nggi 4 ta taktimizda repriza belgisi qo'yilgan va bu belgi aynan shu 4 ta taktni 2 marotaba takrorlashni bildiradi. Keling hozir aynan shuni amalga oshiramiz. Ya'ni so'nggi 4 ta taktni 2 bora takrorlaymiz. Mana aziz o'rganuvchilar, yallama yorim o'zbek xalq kuyini hozir siz bilan bo'laklarga bo'lib sekin tempda o'rganib oldik. Endi agar siz barcha tovushlarni yaxshi o'zlashtirib olgan bo'lsangiz, barcha tovushlarga barmoqlaringiz to'g'ri joylashgan bo'lsa, endi bu asarimizni biroz tempini tezroq, asarimizni tovushlarini esa ifodaliroq qilib, to'liq holatda birgalikda ijro etamiz. Tayyor bo'lsangiz, qani birgalikda boshladik. Bugun darsimizda siz bilan o'zbek xalq kuyi yallama yorimni o'rganib oldik. Keling endi avvalgi darslarimizga birozgina qaytsak. Avvalgi darslarimizda siz bilan gammalar, mashqlarni o'rganib bordik. Endi agar sizning yodingizda bo'lsa, biz avvalgi darslarimizda faqatgina major gammalarini o'rgangan edik. Musiqada esa minor gammalari ham mavjud. Minor gammalari har bir major gammasining parallel minori mavjud. Aziz o'quvchilar, hozir darsimizni davom ettirish jarayonida siz bilan minor gammasidan bitta namuna o'rganamiz. Avvalgi darsimizda siz bilan fa major gammasini ijrosini o'rgangan bo'lsak, keling bugungi darsimizda ushbu gammaning parallel minori re minor gammasini o'rgansak. Biz nega aynan fa major bilan re minorni parallel deb aytdik? Buni parallel ekanini qayerdan bildik deb o'ylashingiz mumkin. Sizga bir oddiy qoidani aytaman. Siz agarda major gammasini ijro etgan bo'lsangiz, major gammasini to'liq o'zlashtirib olgan bo'lsangiz, uning parallel minorini topish uchun 3 pog'ona pastga tushishingiz zarur bo'ladi. Biz avvalgi darsda o'rganganimiz fa major gammasidan 3 pog'ona pastga tushamiz. Fa, mi, re. Re minor gammasi. Re minor gammasida ham fa majorda bo'lgani kabi barcha alterasiya belgilari saqlanib qoladi. Minorlar 3 xil ko'rinishda bo'ladi. Tabiiy, garmonik va melodik. Keling, hozir siz bilan
tabiiy re minor gammasini o'rganamiz. Re minor gammasida fa majorda bo'lgani kabi bitta belgi si bemol belgisi saqlanib qoladi. Qani birgalikda ijroni boshlaymiz. Aziz o'quvchilar, e'tibor bering, sizga muhim bir ma'lumotni aytib o'taman. Major gammalarini ijro etgan vaqtimiz, major faqat bir ko'rinishda, uning garmonik yoki melodik ko'rinishi bo'lmaydi. Major gammalari turli xil shtrixlarda ijro etiladi. Biz buni siz bilan avvalgi darslarimizda amalda sinab, o'rganib oldik. Lekin minor gammalarni ijro etgan vaqtingiz siz shtrixlardan faqat detache shtrixini faol ishlating. Minor gammalarni ijro etgan vaqtingiz siz shtrixlardan faqatgina detache shtrixidan foydalanishingiz zarur. Keyingi ko'rinishi minorning ikkinchi turi garmonik minor. Garmonik minorlarda nima o'zgarish hosil bo'ladi va ularning tabiiy minordan farqi nimada? Tabiiy minorlarda hech qanday o'zgarish yo'q. Majorda qanday belgilar ishlatilgan bo'lsa, tabiiy minorda xuddi shu holat saqlanib qolinadi. Lekin garmonik minorda birozgina o'zgarishlar mavjud. Bu qanday o'zgarish? Eslab qoling, garmonik minorning 7-chi pog'onasi yarim ton yuqoriga ko'tariladi. Eslab qoldingizmi? Garmonik minorning 7-chi pog'onasi yarim ton yuqoriga ko'tariladi. Biz siz bilan ijro etayotganimiz re minor gammasi va re minor gammasining 7-chi pog'onasi qaysi tovush edi? Keling buni birgalikda aniqlaymiz. Re, mi, fa, sol, la, si, do. Mana shu tartibda pastdan yuqoriga qarab ketma-ketlikda sanab borasiz va 7-chi tovush ya'ni do tovushini yarim ton yuqoriga ko'taramiz. Agar yodingizda bo'lsa, tovushlarni yarim ton yuqoriga ko'tarish uchun alterasiya belgilaridan diez ishlatilar edi. Hozir do tovushini yarim ton yuqoriga ko'tarib, do diez ko'rinishida ijro etamiz. Lekin e'tibor berishingiz zarur bo'lgan yana bir jihat, si bemol belgisi o'zgarishsiz qoladi. Ya'ni gammamizda ham bemol, ham diez tovushi birgalikda ishlatiladi. Re minor gammasi tabiiy ko'rinishi. Re minor gammasi garmonik. Mana aziz o'quvchilar, re minor gammasini tabiiy va garmonik ko'rinishlarini ijro etdik.
Endi minorning 3-turi. Melodik minor. Melodik minorda 6-chi va 7-chi pog'onalari yarim ton yuqoriga ko'tariladi. Garmonik turda faqatgina 7-chi pog'onasi yarim ton yuqoriga ko'tarilgan bo'lsa, melodik turda 6-chi va 7-chi pog'onalari yarim ton yuqoriga ko'tariladi. Bunda bizga 7-chi pog'ona tovushimiz ma'lum, ya'ni do tovushini yarim ton yuqoriga ko'tarib, do diyez ko'rinishida ijro etdik. Endi 6-chi pog'onamiz. Bu qaysi tovush edi? To'g'ri, si bemol tovushi. Endi si bemol tovushini yarim ton yuqoriga ko'tarmoqchi bo'lsak, bemol tovushini bekarga aylantiramiz, ya'ni bekar belgisini qo'yib, bemolni bekor qilib, si tovushini yuqoriga tomon harakatlangan vaqtimizda, ya'ni quyi oktavadan yuqori oktavaga tomon harakatlanganimizda si bekar va do diyez ko'rinishida ijro etamiz. Lekin pastga, yuqori oktavadan pastga tomon harakatlangan vaqtimizda esa barcha qo'yilgan alterasiya belgilari bekor qilinadi va gammamiz quyi tomon harakatlanganimizda tabiiy ko'rinishda ijro etiladi. Sizga yanada soddaroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, yuqoriga tomon harakatlanganimizda si bekar, ya'ni si oddiy si va do diyez ko'rinishda ijro etsak, pastga tomon qaytayotganimizda do bekar, ya'ni oddiy do va si bemol ko'rinishda ijro etamiz. Agar tayyor bo'lsangiz, sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, keling re minor melodik gammasini ijro etamiz. Mana aziz o'rganuvchilar, bugungi darsimiz davomida yallama yorim kuyi bilan birgalikda re minor gammasini ham o'rganib oldik. O'zingiz mustaqil tarzda minorlarning 3-ta ko'rinishini ham takrorlab, mustahkamlab olasiz degan umiddaman. Qisqa vaqt mobaynida sizga imkon qadar saksofon cholg'usining sir asrorlari, unda ijro etishning eng oson, qulay yo'lini o'rgatishga harakat qildim. Aziz o'quvchilar, barcha darslarimizni diqqat bilan kuzatib, saksofon cholg'usi haqida ma'lumotlarga ega bo'lgan bo'lsangiz, ushbu cholg'uda ijro etishni o'rgangan bo'lsangiz, biz bundan juda ham xursandmiz. Bugungi mashg'ulotimiz sizlar bilan so'nggi mashg'ulotimiz edi. Xayr, sog', omon bo'ling.